Assalomu alaykum aziz birodarlar. Bugun biz mana Qabadiyonda Frunze qishlog'iga yetib keldik. Sog'salomat mana sovg'alarimiz qo'limizda bor. Ona xonimizning shukrona kuni bilan tabriklagani keldik. Aziz birodarlar, sizlarda ham shunday imkoniyat bor. Bemalol bizlarga murojaat qilsangiz, biz sog'salomat olib kelib topshiramiz. Ekrandagi raqamlarga telefon qiling. 908-55-74-96 raqamlarga telefon qilsangiz, biz xudolasa shunday sog'salomat sovg'alarimizni olib kelib topshiramiz. Mana bugun biz Qabadiyonda Frunze qishlog'ida yigdim uzumlari bolam gedi bog'bon bo'ldim mevalari o'g'lim gedi anjirlardan qiyom qildim bolam gedi nima qildim ayting do'stlar onam gedi anjirlardan qiyom qildim bolam gedi nima qildim ayting do'stlar onam gedi safarlarga chiqsam oldim bolam gedi har bozorga borsam oldim qizim gedi dam olishga borsam oldim xotin gedi nima oldim ayting do'stlar onam gedi har bozorga borsam oldim o'g'lim gedi nima oldim ayting do'stlar onam gedi Nima qildim ayting do'stlar onam gedi Kelmay turmay soz choldirdim bolam gedi Nima qildim ayting do'stlar onam gedi Qator qator uylar soldim bolam gedi Yemay ichmay ko'plaganim bolam gedi Yangi kiyim kiymay o'tdim bolam gedi Nima qildim ayting do'stlar onam gedi Yangi kiyim kiymay o'tdim bolam gedi Nima qildim ayting do'stlar onam gedi Ro'mol oldim oppog'idan bayram gedi Paypoq oldim yummog'idan onam gedi Balolarga qoldi boshim onam gedi Nima qilib qo'ydim do'stlar onam gedi Balolarga qoldi boshim onam gedi Nima qilib qo'ydim do'stlar onam gedi Nima qilib qo'ydim do'stlar onam gedi Nima qilib qo'ydim do'stlar onam gedi
hayotimning avvali yolg'izim onajonim tunlari beoramim kunduzim onajonim bersam kam yo'q barim bersam ham kam bujonim boshray qiblaga xim pokizim onajonim boshray qiblaga xim pokizim onajonim onajonim sog' bo'ling bu dunyoda bor bo'ling baxtimga siz hamisha doim baxtiyor yuring baxtimga siz hamisha doim baxtiyor yuring sochay har mahal mehribonim poyidan aytgan allalaringiz yuragimning to'rida to'lin oyning osmonim quyoshim onajonim to'lin oyning osmonim quyoshim onajonim onajonim sog' bo'ling bu dunyoda bor bo'ling baxtimga siz hamisha doim baxtiyor yuring baxtimga siz hamisha doim baxtiyor yuring mening uchun mehribondan mehribon asrasin sizni Alloh boshimda har soya bor sizni duolaringiz meni saqlar qachon o'zim demas der o'g'lim der qizim onajonim o'zim demas der o'g'lim sog' bo'ling bu dunyoda bor bo'ling baxtimga siz hamisha ilohimiy amin Sizlerden gelenler yüzünü dolar açıp bizim sağ salamat yersin. Sizler demişler eski abunu madde versin. Allah Allah. Babacan akı gelmedi yaşlı dua kıyım ulaştım işlerine dua edip ey rahmat, salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. Onajon, ushbu kun yana marta shukrona kuningiz bilan tabriklayingiz. Umringiz uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'ling. Xudo xolasa ushbu kun yana haj safardan kelishingizda otaxonimiz bilan birga shunday hammamiz xursandchilik bilan kutib olishimiz nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Dunyodagi barcha ota-onalarimiz sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin baxtimizga. Salomat bo'linglar. O'zim demas der o'g'lim, der qizim onajonim. O'zim demas der o'g'lim, der qizim onajonim. Onajonim sog' bo'ling, bu dunyoda bor bo'ling. Baxtimga siz hamisha